Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizning muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva qo'y qo'zi ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroyga yetib keldik. Bugun Begizajon, Botirjon akalarimizga yangi partiya mana shu birra qo'zlar kelgan ekan. Bu qo'zlarning narxi nech bo'ldi? Dasagalar qanaqa? Yebishlar yaxshimi? Hamma ma'lumotini akalarimiz o'zlaridan olib berishga harakat qilaman. Videolarimizni albatta oxirigacha ko'ring. Yoqsalar, yoqmasa dislayk bosib o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirish unutmang. Akalarim bilan yangi kun xayrli bo'lsin deya bugun hafta kuniga dushanba 20 mart 2023-yil. Bu videoni albatta oxirigacha ko'ring. Agarda mana shunaqa barra qo'zi qidirib yurgan aka-ukalar yoki chorva guruhlari bo'lsa, podelingizni qo'yish unutmang. Qanunda biz boshladik. Bezotaga ormang. Qo'zlarni olib keldingiz. Qayerda yetib keldi ular? Qashqadaryo. Qashqadaryo. Nechta keldi bu partiyaga? 45 ta. 45 ta. Hozir bu yerda nechta turibdi? 25 ta. 25 ta. Qo'yinlari ham endi yetib keladi endi. Yo'nolar ko'ring, chiroyligini. Hisorda nima bular? Hisori, chista hisori. Xo'p, bu yerda mana hammasi soni bir qo'r ekan hammasi. Mana jonivorlar ko'ring, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Necha kun bo'ldi keliniga? 2 kun. 2 kun yebish qalay ekan, sizlar ko'rdingizmi? Ha, sizlar ko'rdingiz. Xudo xolasi uyaltirmaydi-ya. Yebishlari sinovdan o'tgan. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Necha kun garantiya bor yebitishiga? 1 hafta. 1 hafta garantiyasi bor. Qaysidan boshlaymiz endi? Mana shundan boshlaymizmi? Ha, shunday. Mana shu shuncha. Jonivor sifatini ko'ringlar. Junlar olib qo'yilgan, tayyor qilib. Junlar olib qo'yilgan. Mana shu necha oylik mana shunisi? 4 oylik, 5 oylik qo'zi. 4 oydan boshlab 5 oygacha. Mana shu qora simjin dushangich qorasini mana shu chekkadagi. 5 oylik olib qo'yaman mana shu? Ha, mana shu 5 oylik. 5 oylik olib qo'yaman. Jonivor chiroyligini ko'ringlar. 40 jun toza. Kelalar ham chiroyli. Mana oyoq qo'llari ham uzun-uzun. Oyoq qo'llari ham uzun-uzun. Jonivorlar sifatli, hammasi yaxshi. Mana shu ham shuning. Ikkita sariq bor ekan-da. Kesar hemen. Jonivorni ko'ringlar. Chiroyli chiroyli qo'zlar xudo xolasa katta qilib tarbiya qilib boqib yurganlarga qo'ylar qo'shgan ham bo'laveradi. Mana. Qo'yoringchi. Quloqlari butun. Jonivor ketishini ko'ringlar. Quloq hali vitamin qilishardi masa? Yo'q. Hali shart emas. Quloq tog'da yurgan erkantagi. Tog'da yurgan ha? Tog'larda yurgan mana. Nachilar tayida tog'larda yurgan. Xudo xolasa yebishlar uyaltirmaydi. Suyagini ko'ringlar mana. Kitob qo'zlar. Nimalar ko'ringlar? Kitob qo'zlar ya. Kitob qo'zlar mana. Chiroyli chiroyli qo'zlar emasmi? Bir qo'ra emasmi? Bitta o'yinga xudo xolasa barakasini beraveradi. Oyoqlar ham uzun-uzun-da. Ko'pira olaman degan yana kelyapti ekan. Yana bor, davom bor ekan, ko'pira olaman deganlarga. Ular narxi necha pul qilib beramiz optimga? Bir joyga. Necha puldan? 1 million 800 000. Kami bor? Bor. 1 million 800 000. O'tib beriladi-ya. Endi teri o'yinga, katta kattasini o'yinga. Teri o'yinga kelishamiz. Kelishadi-ya teri o'yinga. Optimga arzon-a. Optimga arzon. Dastlabki o'zingizda? Dastlabkani O'zbekiston bo'ylabmi? Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab qilib beriladi. Uzoq joylarga kelishiladi-ya. Uzoq joylardan kelishlar ekan, dastlabkilari ham xudo xolasa qilib beriladi mana. Jonivorni ko'ringlar. Ko'proq olaman deganlar yana kelyapti ekan, chiroyli qilib mana shunaqa qilib berishadi. Mana mana shu yaltiraveradi-ya mana shular. Jonivorni ko'ringlar. Mana shular tarbiya qilib qo'shib yurgan ham bo'laveradi. Mana. Xudo xolasa kuzgacha katta katta qo'zi bo'lib qoladi-ya. Ha, kuzgacha. Kuzgacha katta katta. 500 dollar, 600 dollar. Yaxshi, endi o'zingizni boqishingizga qarab, o'g'lingizga bog'liq. Nomerni aytingchi. 90. 90li. 794. 61. 61. Ha? Yana bitta nomer. Yana bittasi bor, ayting. 99. 99. 008. 008. 56.95. 56.95 ha? Telegram, WhatsApplar bor. Hamma narsa. Hamma bor, Telegram, WhatsApplar. 24 soatda ish vaqtingiz. Ish vaqtlar 24 soat. Libay payt aloqaga chiqsalar, xudo xolasa mana shularda optim yozsalaring arzon qilib berildi. Qo'yinlar qachon keladi endi ular? Kechqurun yetib keladi. Kechqurun yetib keladi. Agar qiziqqan bo'lsa o'zlaringa Telegramda tashlayveraveringlar. Shu hurmatli obunachilar, albatta bittadan like'larni tarsillatib bosib turamiz. Agar kanalda mehmonlar bo'lsa, podpisatsiya qilib qo'yish unutmaymiz. Mana shu zo'rlarni olaman deganlar, xudo xolasa arzonroq beringlar. Ikkovga nech pul? Ikkovga 4 ga beraveramiz. 4 ga beriladi. 4 millionga beriladi mana. Simjum, ko'ringlar mana. Xudo xolasa hammasi zotli zotli hisori qo'ylar. Qashqadaryodan kelgandingiz-a? Qashqadaryo kitobdan kelgan. Quloqlari butun. Butun toza. Quloqlari toza butun mana. Hammasi qo'chqor. Sog'liqdan deganlarga-chi, topib berilaveradimi? Sog'liqdan yangi topib beramiz. Sog'liq deganlarga topib berilar ekan. Ko'proq olaman deganlar yana kelyapti ekan kechuni. Kelyapti ekan. Mana. Jonivorlar sifatini ko'ringlar. Ham yo'q, kelishgan qo'zlar-da. Ikkovini ham olaman deganlar, to'rga beraman bular. Bu ham to'rga beriladi ikkovini. To'rga. To'rga beriladi ekan mana. Kattaroqgina bular. Ha, bular. Kattaroq.
Şimdi burada meydasını telle veremem, özünüz telle verseniz ki. Özünüz telle versem yanında. İki deyin kişiyi daha şu an iki pulu yiyen gele de. Öyle. Ne verem ya bir hemen de gelle hemen aşağıda bulur ya pulu yiyen gele. Öyle. Ne iş pulu iki o? İki öne 33'e veremem. 33'e verirler de. Bir yanda 3'e gitti de iki o. Ya 3'e verilmezim. Gelişler deyince oyu bari. Gelişler deyince oyu bu hemen. Oğlan sana pulu yiyen gele de oğlan sana kettir ağda. Türbünün yiyemez yaptı. Oğlan sana optum yar zor o. Optum yar zor. Canı olay gönüle. Az kilit göller bunda kan mı yok? Bunda kette mi? Kaç nata? 150 de tabi bunu sağlam. 150 de hala devam mı bu? Var ha. Hemen sonra olamayın deyince ondan var sana. Hemen. Hemen sonra optum olamayın deyince ondan var sana. Bu oldu. Şu hürmetli abunlaşlı. Alakaya çıkarası da şaşırıyoruz. Sonra ağzı hazır olayken yine devam var. Bir tane like'ı bastırıyoruz. Kendi videolarda görüşünce sağ olun. Selamat olun.